Sergeli moshina bozorimizda bolalar uchun va 2024 Cobaltimiz, наворот, Malibu rul, Malibu bar, monitor, 22 000 пробег. To'rtta yumshoq balonlari, mashinamizni holati mana. Полик, чехол, hamma narsasi bor. Mashinamizni holati mana. Xudo xohlasa, bu mashinamiz baraka bo'ldi 12 mingga. Aka bilan baraka qilyapmiz mashinani. Aka, 12 ming dollarga baraka mashinamiz. Rahmat. Mayli, Mayli, olganga ham, hammasi sotganga bitta. ham xudo xohlasa ikkalam yaxshi ishlatingizlar. Biz ham yaxshi minaylik, bola chaqasimiz. Har doim siz bizga olmay, yerimiz tinch, yerimiz o'ynab kulib yuraveraylik. Allohu akbar. YouTube kanalim bor. Подписка ni bossangiz, bonus qilib beraveraman. Mazza.